Messi yoki Ronaldo? Bu savolni juda ham ko'p eshitdik va bu savolni juda ham ko'p marotaba berdik. Lekin haligacha aniq bir javob yo'q. Lekin do'stlarim, shunday kitob borki, u yerga faqat faktlar, statistikalar va rekordlar yoziladi xolos. Kamaytirilmaydi, ko'paytirilmaydi va g'upirtirilmaydi. Keling, ushbu kitobni ko'rib chiqaylik. Qani Guinness kitoblari nima der ekan? Albatta futbol jamoaviy o'yin, lekin shaxsiy natijalar har qanday futbolchi uchun jamoaviy sovrinlar oldida yoqimli bonuslar hisoblanadi. Mashhur Guinness rekordlar kitobiga kiritiladigan natija ko'rsatish esa futbolchi uchun o'z ismini tarixga muhrlab qo'yishning yana bir ajoyib uslubidir. Bugungi futbolda Leo Messi va Cristiano Ronaldo'larni o'zaro taqqoslash uchun mavzu hamisha topiladi. Misol uchun Guinness rekordlar kitobiga kirish borasida ham aynan argentinalik va portugaliyalik yulduzlar hammadan oldinda. Hozirgi holat bo'yicha gapiradigan bo'lsak, jahon rekordlari sanog'i bo'yicha Leo Messi asosiy raqobatchisidan ozgina oldinda. Ya'ni umumiy hisobda 41 ga 40. Xullas do'stlarim, Guinness rekordlar kitobining rasmiy akkaunti tomonidan berilgan eng ko'p rekordlar o'rnatilgan 5 nafar futbolchining ro'yxatiga qarasak, birinchi o'rinda argentinalik Leo Messi hisoblanadi. Ma'lumotnomada qayd etilgan rekordlarning soni esa 41 tani tashkil etadi. Messining o'rnatgan rekordlari esa xilma-xil. Aytaylik, u Yevropa Chempionlar Ligasi musobaqasida 50 ta eng tez gol urgan futbolchi sifatida kitobdan joy olgan. Ma'lumot uchun argentinalik hujumchi turnirdagi 50 ta golini 24 yoshida nishonlagan. 2012 yilda esa Messi Yevropa Chempionlar Ligasidan o'rin olgan Leverkusenning Bayer jamoasiga pentatrik qayd etib, ya'ni 5 ta gol urib, turnirning bitta uchrashuvida eng ko'p gol urgan futbolchi maqomini olgan. Leo Messi shuningdek Ispaniya La Ligasidagi o'yinlar soni bo'yicha ham rekordchi hisoblanadi. Argentinalik yosh iqtidor egasi La Ligada naqd 520 marotaba maydonga tushgan. Portugaliyalik Cristiano Ronaldo esa asosiy raqibi Leo Messidan unchalik ham ortda qolib ketmagan. Cristiano Ronaldoning rekordlarining soni 40 ta. Ya'ni demoqchi bo'lgan narsam, u 40 marotaba Guinness rekordlar kitobidan joy olgan. Cristiano jumladan Yevropa Chempionlar Ligasida eng ko'p gol urgan futbolchi hisoblanadi. Uning hisobida naqd 140 ta gol bor. Bundan tashqari portugaliyalik futbolchi 2016-2017 va 2017-2018 yilgi mavsumlarda Yevropa Chempionlar Ligasi musobaqasida qatorasiga 11 tadan o'yinda gol urgan yagona futbolchi sifatida ushbu kitobga kiritilgan. Portugaliyalik Cristiano Ronaldo 2018 yilgi jahon chempionatida ham hat-trick qayd etgan va ushbu musobaqa tarixida hat-trick qayd etgan eng yosh katta futbolchi sifatida ham ushbu kitobga o'z nomini muhrlab qo'ygan. Agar esingizda bo'lsa, Cristiano Ronaldo Rossiya yashil maydonlarida o'tkazilgan mundialda Ispaniya terma jamoasi darvozasiga 33 yoshi 130 kunligida hat-trick qayd etgandi. Ko'p karra rekordchi futbolchilar ro'yxatining keyingi qatorida Robert Lewandowski. Ha, Messi va Ronaldo'lardan keyingi 3-chi o'rinda polshalik futbolchi turadi. Lekin polshalik futbolchi Messi va Ronaldo'lardan rekordlar soni bo'yicha ancha orqada. Ya'ni bor yo'g'i 9 ta rekord bilan u ushbu kitobdan joy egallagan. Qolaversa, u deyarli barcha rekordlarni 2015 yili Wolfsburg klubiga qarshi kechgan o'sha mashhur o'yinda rasmiylashtirgan. Esingizda bo'lsa, Lewandowski o'sha bahsda zaxiradan qo'shilib 9 daqiqa ichida pentatrik qayd etgan. Tasavvur qilyapsizlarmi, bor yo'g'i 9 daqiqa ichida 5 ta gol va mana shu pentatrikning ichida adashmasam 3 yoki 4 ta, yo'q kechirasizlar, naqd 5 ta Guinness rekordlari kitobiga kirishga arziydigan hodisalar yuz bergan. Ya'ni Robert Lewandowski o'zining hat-trigini mana shu bahsda 22 soniya ichida, eng tezkor pokerini, ya'ni 5 daqiqa yo 42 soniya ichida kiritgan. O'zining pentatrigini esa 8 daqiqa yo 59 soniyada. Ko'rib turganimizda Robert mana shu bahsning o'zida yo'q, naqd 3 ta ko'rsatkich bilan ushbu kitobdan joy olgan. Robert Lewandowski'dan keyingi o'rinda Pelening valiahti Kylian Mbappe turadi. Cherepaxa Ninja ushbu kitobga 5 marotaba o'z nomini muhrlab qo'ygan. Jumladan Kylian Mbappe oltin top uchun eng yosh da'vogarlar safida qayd etilgan. Chunki fransiyalik futbolchi 18 yoshi
293 kunligida yo'q, futboldagi eng oliy individual sovrinni qo'lga kiritish uchun da'vogarlik qilgan. Bundan tashqari Kylian Mbappe Yevropa Chempionlar Ligasi musobaqasining guruh bosqichida eng ko'p gol urgan futbolchi hisoblanadi. Jahon chempionati finalida eng ko'p gol urish bo'yicha rekordchi hamdir va aynan ushbu rekord ham unga tegishli. Albatta bu esingizda. U Qatardagi mundialda hal qiluvchi uchrashuvni 3ta gol bilan bezagandi. Lekin uning mana shu xetrigi ham Argentina terma jamoasidan jahon chempioni unvonini tortib olishga yetmagandi. Top 5ta ligimizni esa Braziliya terma jamoasining faxri Neymar yakunlab beradi. Ha, ushbu top 5ta ligda Neymar ham bor. Braziliyalikning hisobida 4ta jahon rekordi bor. U Olimpiada o'yinlarida eng tezkor gol urish baxtiga erishgandi. U 2016-yili Gonduras terma jamoasi darvozasini bor yo'g'i 14-soniyasida ishg'ol qilgandi. Braziliyalik yulduz Barselonadan Paris Saint-Germainga futbol tarixidagi eng qimmatbaho narx evaziga borib qo'shilgandi. Va Neymar hozirgacha eng qimmat transfer qilingan futbolchi maqomini ham saqlab kelmoqda. Do'stlarim, bizning Telegram kanalimizga obuna bo'lishni aslo esingizdan chiqarmang. Telegram kanalimizga obuna bo'lishning manzili ushbu video rolikning opisaniyasida va kommentariyasida bo'ladi. Marhamat, Telegram kanalimizga obuna bo'ling va futbol olamidagi eng qaynoq va eng so'nggi yangiliklardan, eng birinchilardan bo'lib xabardor bo'lib boring. Telegram kanalimizga obuna bo'lishning yana bitta yo'li esa ekraningizda ko'rib turgan QR kodni skaner qilsangiz, uyali aloqangizning ekraniga Telegram manzilimiz chiqib keladi.